Yaxshi kelin ro'molcha beradi. Tez kel. Salom salom, kelin salom, qaynonasiga bir salom. Ey, men salonchi kelin olganman. Salonchi kelinidan denglar. To'ppa to'g'ri. Davay bosinglar. Salonchi kelindan salom. Ey baxtli bu ukajon. Ishbilarmon xotin olibsan. Shukur aka. Shukur. Ey qo'shiq. Tinchlikmi? Qayoqqa ketyapsizlar? Salonchi kelinga yuzimizda bir makiyaj qildirgan keluvdik. Manga kelgan bilan. Necha yozdiruvsizlar o'zi? 5ga. Давай, давай, tezlashinglar. Tez kiringlar. Chopalang. Ukajon, soqqan tagida qolding san. Shukur, shukur. Dubaydan uy olmoqchimiz. Endi shunday ishlab tursa zo'r ular. Voy rahmat, rosa chiroyli bo'lib ketdik ya. Xuddi malikalardek. Sog' bo'lasizlar. Voy o'lay. To'kurdim bularni, tavba qildim. Bu stilda siz qayerdan ham bilaydingiz? Bunisi Zita Gita, bunisi Gladopolopa Lada Lopez bu. O'lsin. Obraz bu, obraz. Ha, uyda erlari obrazini chiqarib qo'ymasin hozir bularni. Naqadar baxtliman erishsam deyman men orzu. Assalom. Kimsiz? Onangman, bolam. Nima bu? Ya nima bu? Salonchi kelinim qilib qo'ydi. Yarashdimi? O'lsin shu keliningiz. Bu borki go'zallik salonida emas, avtosalonda ishlagan u. Yo'r oldimga tur. Oldimga tur qilig'ingga sanam. Ha ha aka, tinchlikmi? Ha, xotiningni ko'rmaysanmi? Yangangni tuppa tuzuk sochini nima qilib qo'yibdi? Lekin yarashibdi. Nimasi yarashgan? Yalmog'izga o'xshaydi, qara. Bor joyiga qaytar. Hozir dadasi hozir. Tupuraman, tupurgan tupugim quriguncha soching joyiga qaytsin. A man ham nima qilay, bo'yadi-da bo'yadim. Bu ham qip-qizil tinta ekan, sochini bo'yatib. Yanga, kelib kelib shuni ham gapiga kirib sochingizni bo'yaysizmi? Undan ko'ra eklerda bo'yasangiz bo'lmaydimi? Xohlagan rangingiz chiqazib beradi. Rangi ham uzoq muddat ketadi. Agar kraskadan to'g'ri foydalansangiz, sochingiz rangini xuddi rasmdagidek chiqazib beradi. Undan tashqari yanga, shampuni ham, balzami ham bor. Sochingizni yaxshi oziqlantiradi. A qancha ekan jo'rmak? Nima ishingiz bor? A salonchimanda kerak bilan. Aya? Nima ovqatni o'zingiz qo'lingiz bilan yemayapsiz? O'zim? Qo'lingizni ko'rsating. Uyalaman. Ko'rsating aya. Ha, o'llaring. Shuni ham qildingmi? Shunchalikka bordingmi, ha? Man oyijon go'zallik dunyosini o'zgartiryapman. Borda o'zingni onang dunyosini o'zgartir. Mani onamni dunyosiga teginma. Qo'lingni sindiraman, tushundingmi? Dilbar ey dilbar, ko'zi qaro dilbar, qaldirg'ochmi qoshlari, boshga balo dilbar.